Man bu do'konni kattaligini ko'rib, narxlari ancha qimmat bo'ladi deb o'ylagandim. Lekin narxlari juda hayron qoldirdi. Siz ham hozir hayron qolasiz. Sizlar ko'rib turgan shu ro'zg'orbop метражный gilamimizni narxi kvadrati 44 300 so'mdan. Tushunishga yana ham osonroq bo'lishi uchun aytaman, eni 4 metrini 1 metri narxi 177 000 so'mga to'g'ri keladi. Hojona, aynan sizni mehmonxonangizga mos tushadigan mana shunaqangi chiroyli gilamni ham topib qo'ydim. Размер i 3,5 ga 6, narxi esa 1 840 000 so'm. Agar bu gilamimiz размер i sizni uyingizga to'g'ri kelmasa, boshqa размер dagi gilamlarimiz ham bor. Do'konimizda дорожка larga juda ham katta assortimentlarimiz mavjud bo'lib, masalan, mana shu qalingina дорожка mizni eni 1 metrligini narxi 101 000 so'm. Hurmatli quvaliklar, bu Quvadagi eng katta gilam do'koni bo'lib, assortimentlarini esa aytmasak ham bo'ladi. 1000 xildan ortiq turdagi gilamlarimizni adolatli korxona narxida xarid qilasiz. Bu degani sotuvchilarimiz gilam ustiga hech qanday foyda qo'ymasdan savdo qilishadi. Fargiz Quva filiali manzili Qo'shkichik, O'zbegim to'yxonasi yonginasida joylashgan. Qo'shimcha ma'lumotlar bo'yicha pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu videoni barcha quvaliklarga yuborib qo'yinglar.